Hammaga assalomu alaykum. Kuni kecha bo'lib o'tgan 78-nchi TOEFL 2 imtihonida tushgan sevgi topshiriqlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Allaqachon koreys o'qituvchilarimiz va koreys blogerlarimiz tarafidan sharhlab o'tishgan bo'lsa-da, baribir o'zbekchada bir bor eshitgan boshqacha bo'ladi degan ma'noda tayyorgarlik qilib ko'rdim. Avvalambor shart bilan tanishib chiqib ko'ramiz, olamiz. 51-chi sevgi topshiriq. Tamil ilko kyokkwa nini? Tragal maril kakak han munjangra sishio. Ya'ni kengini o'qib, k va n ga kirib boradigan gapni har biriga bittadan gap yozing deyapti. Shipchom, ya'ni 10 ball berlar ekan. K ga 5 ball, n ga 5 balldan 10 ball olishingiz mumkin bu yerda. Avvalambor 51 sigi topshirig'ini darslarimizda o'tib bergan ma'lumotlarimiz bir bor eslab o'tamiz. Birinchi bo'lib nima qilar edik? Matnning qaysi turda ekanligini aniqlab olishimiz kerak edi. Chumun pyongkyong yochong deb nomi turibdi. Demak, bu buyurtmani o'zgartirish so'rovi ma'nosida ketyapti. Demak, bu kimgadir bir ish harakatini qilishlik ma'nosida so'rov jo'natish ekan-a. So'rov ruknidagi matn ekan. Turini aniqlab oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz sarlavhaning asnosida matnni ushbu matnning maqsadini aniqlab olamiz. Buyurtmani o'zgartirish so'rovi bo'ladigan bo'lsa, ushbu so'rovning maqsadi nima ekan? Avvalroq qilingan buyurtmani o'zgartirish. Niyati o'zgarib qopti, xohish o'zgarib qopti, matn yozayotgan insonni xuddi shu avvalgi buyurtmasini o'zgartirish maqsadida yozayotgan ekan. Keyingi qiladigan ishimiz nima edi? Avvalgi va keyingi gaplardan, kalit so'zlardan foydalangan holatda yozib ko'ramiz. Eng oxirgisida men eng kerakli so'zni yozdimmi? Men eng kerakli grammatikadan foydalandimmi degan ma'noda bir bor tekshirib qo'yamiz. Xo'p, endi to'g'ridan-to'g'ri bajarishga o'tamiz. Chumun pyongkyong yochong, ya'ni buyurtmani o'zgartirish so'rovi. Annyeonghaseyo, assalomu alaykum. Chonun noransak usul chumun esimnida. Men sariq rangli kiyimni buyurtma qildim. Kronde balkansegiro chumuni momoda, lekin qizil rangiga buyurtmani nima deyapti? Nimadir nimadir qilmoqchi ekan. Bu yerda matnimizning maqsadidan foydalanamiz. Matnimiz maqsadi nima edi? Buyurtmani o'zgartirish edi. Demak, bu yerda yashil sariq tusli kiyimni qizil tusli kiyimga o'zgartirish maqsadi ketyapti. Bu yerda o'zgartirmoq degan so'z borligini topishimiz mumkin. O'zgartirmoq degan so'zni imkon qadar darslarim davomida aytib o'tganman, matnni ichidan qidirib topishga harakat qilinglar. Matnni ichidan qidirib topishga harakat qilamiz. Misol uchun, o'tar pastga tushib yozaman. Pyong-pyong hada so'zi tayyor turibdi matnimiz sarlavhasida. Pyong-pyong hadani olishimiz mumkin. Bu o'zgartirmoq degan ma'noni beradi. Bundan tashqari bunga oid hammamiz bilgan pakkuda so'zi bor-a. Pakkuda almashtirmoq, keyin savdo ma'nosida kovan hada so'zimiz bor edi. Ya'ni ayirboshlamoq degan ma'nodagi so'zimiz bor edi. Shulardan birdan foydalanishimiz mumkin. Qaysidir birdan foydalansangiz ham xato hisoblanmaydi, lekin imkon qadar matnda ko'rsatilgan so'zdan foydalanishni birinchi bo'lib tavsiya qilib o'taman. Xo'p, endi qanday grammatikadan foydalanishga esa keladigan bo'lsak, k ga oxirisiga e'tibor bering. So'roq gap bilan tugayapti va alishtirishni so'rayapti va yo'chim qilayapti. Demak, bunga oid koreys tub tayyorlov darslarimizda, master-klass darslarimizda o'rgangan grammatikalardan so'roq, ya'ni kimgadir qandaydir murojaat matnidagi grammatikalardan foydalanamiz. Putak iltimos 1, putak 2. Iltimos 2 ruknida grammatikalardan foydalanamiz. E'tibor bering, yuqoridagi putak 1 da darak, oxiri darak bilan so'raydigan iltimoslar, a putak 2 da esa oxirgisida so'roq bilan tugaydigan biror bir narsani so'rashlik grammatikalari kelyapti. Ya'ni iliq ohangda yaxshi taassurot qoldirgan holatda so'rash. Xo'p, a o chushiga simnika Ao chushilsu isimnika, ao do tege simnika grammatikalardan birdan foydalanish mumkin. Endi bu rasmiy ohangda kimgadir murojaat qilayotganligi uchun ado do telkayo, ado
A o çüşülsü isilkayo. A o şilsu isilkardan faydalanmagan maqsadga muvofiq. Endi do'stlariga, yaqinlariga nisbatan, birga o'qiyotgan kursdoshlariga yozayotgan bo'lganda edi. Shular mumkin edi, lekin bu rasmiy bir xarid markaziga avval xarid buyurtma qilgan narsasini o'zgartirish maqsadida yozayotganligi uchun yuqorisidagi AO chushiga simnika, AO chushilsu simnika, AO do tega simnikadan foydalangan maqsadga muvofiq. Demak, bularni birma bir yozib chiqamiz bu yerga. Pyongyang hada ya qo'shamiz. A O do Tegesimlika. Oxirgi so'roq bo'lganligi uchun albatta so'roq belgisi bilan tugasin. Keyingisi yana qo'shamiz. A O Chu Shilsu isimlika edi. Adashmayotgan bo'lsam, Chushiga isimlika. Chushiga isimlika. Va eng oxirgisi A O Chushilsu isimlikadan foydalanamiz. Hammasi bir qatorda bo'lsin. Hop. A O Chushil su simlika ketyapti. Shulardan qaysidir birdan foydalansangiz bu xato hisoblanmaydi. Lekin imkon qadar matndan kelib chiqqan holatda tanlashni tavsiya qilaman. Matnda buyurtmani o'zgartirish, chumun pyonkyon so'zi kelayotganligi uchun pyonkyon hada so'zi va hali buni iloji bormi, imkoni bormi hali bilmaganligi uchun shuning bir narsaga o'zgartirishga izn ijozat so'raluvchi a odo tda grammatikasidan foydalangan maqsadga muvofiq. Qolganlarni xato demoqchi emasman. Qolganlardan ham foydalansangiz bo'ladi. Demak, bu yerdagi so'z pyon ha bo'ladigan bo'lsa, endi adoda qo'shilsa hedo. Tegesimnika. Dan men foydalandim. Sizlar ham qaysidir birdan foydalangan bo'lsangiz, xato hisoblamagan bo'lar edim. Endi bir bor o'qib ko'ramiz. Haqiqatda tekshirib chiqamiz. Hamma grammatikani to'g'ri yozdimmi? Xatolar qilmadimmi? Deb. Assalomu alaykum. Men sariq rangli kiyimni buyurtma qilgan edim. Lekin qizil rangga buyurtmani o'zgartirsam ham bo'ladimi deb murojaat qilyapti. Va keyin davom etyapti. Manyak, agarda o'zgartirishning imkoni bo'lsa, qizil rangidan jo'natib bering deb gapiryapti. Xo'p, qizil rangdan jo'natib bering deb oxirgi gapini tugatgandan so'ng endi unga javob xati keldi. Ne, kanamnida? Ha, imkoniyati bor. Kromyon, palkansek usuro, pakkuoso, ya'ni unday bo'ladigan bo'lsa, qizil rangli kiyimga almashtirib, nima qilaman? Pone chudesh harakatini qilib beraman, deb aytib o'tyapti. Bu yerda matnimizda murojaat qiluvchi jo'natib bering, deyapti. Javob beruvchi ham jo'natib beraman, deb murojaat qiladi. Demak, bu yerda so'zlarni taxmin qilishimiz mumkin. Pone chuda. Bundan tashqari yana qanday so'zimiz bor? Pochtalarni yetkazib berish ma'nosida tesong hada so'zi bor. Yetkazib berish ma'nosida. Qolganlari yodimga kelmadi. Hozir shu ikkitasi yodimga keldi. Va shunday qilib beraman deb javob qaytarayotganda ib bermoq kesimnida. Kesimnida shunday qilib beraman, shunday qilishga va'da beraman degan ma'no ketyapti bu yerda. Va yana qanday grammatika taxmin qilishimiz mumkin? Albatta shunday qilaman.
Likeyo grammatikasi ham boru, bu ham bir ish harakatini qilishga va'da beradi-yu, endi bu mijozga nisbatan foydalanib bo'lmaydi, faqat do'st birodarlaringizga nisbatan ishlatishingiz kerak. Mana bunda rasmiy yozishmalarda kesimlarda foydalanish maqsadga muvofiq. Person hage simnida yoki pone chuge simnida deyish mumkin. Va mijozga nisbatan chudan ishlatsa bo'ladimi yo'qmi? 51-da doim nuppa maldan foydalanadi degan mana, demak bu yerda pone chudan o'rniga pone tridadan foydalangan maqsadga muvofiq. Pone tride simnida. Pone tride simnida jo'natib beraman deyapti. Oxir gapingizga e'tibor beradigan bo'lsak, qavsdan keyin nuqta belgisi turibdi. Demak, men ham darakda yozdim. Taxminan mana shu javoblarni taxmin qilishimiz mumkin. Agar sizlarda ham boshqacha variantlar bo'ladigan bo'lsa, video nostada yozib qoldiring, men javoblaringizni ko'rib beraman. Shu bilan bugungi 51 ga oid video darsligimiz o'z yakuniga yetdi. Kuzatib boring. Tez orada 52, 53 va 54 ga oid ham video darsliklar qilib yuklab boraman. Bu qay darajada ko'rishingizga, kuzatishingizga bog'liq. Agar ko'pchilikka foydasi tegadigan bo'lsa, qolganlarni ham qilamiz. O'z dars video darsli haqida fikr va mulohazalaringizni va siz imtihonda qanday yozganingiz haqida videoni ostida yozib qoldiring. Men imkon qadar sharhlab berishga, mana shuncha ball olgan bo'lishingiz mumkin deb o'zimni taxminiy fikr va mulohazalarimni yetkazaman. Shu bilan bugun darsimiz o'z yakuniga yetdi. Tadil sugashokku, tam sobe mannayo. Tadil sugesimnida.